harom aylab humo bilan kelibdi, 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 humo bilan kelibdi, kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda, to'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda, go'yo tundan quyosh chiqib ziyo bilan kelibdi, nazokati chiroyi yoshligiga nur qo'shib, andisha-yu odob ekan sarpo bilan kelibdi, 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 humo bilan kelibdi, kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. O'zga ko'z qo'ygan misol kuyov bola yonida, go'yo kuyov tohir bo'lib Zuhro bilan kelibdi. Sevgi baxtin ko'z-ko'z etar, ko'z tegmasin baxtiga. Sevgi baxtin ko'z-ko'z etar, ko'z tegmasin baxtiga. Boshiga baxt qushi qo'nib humo bilan kelibdi, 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 humo bilan kelibdi, kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. Bu dargohdan ketmas bo'lib kelgan bo'lsin ne bo'man, bu dargohdan ketmas bo'lib kelgan bo'lsin ne bo'man. Yuragida ahd paymon vafo bilan kelibdi, nazokati chiroyi yoshligiga nur qo'shib, andisha-yu odob ekan sarpo bilan kelibdi, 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 humo bilan kelibdi, kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi, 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 humo bilan kelibdi, kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. Davralarni durday oboging, bazmlarni zo'riday oboging, davralarni durday oboging, bazmlarni zo'riday oboging. Ko'kshoy ichib bedanasini sayratib, ko'kshoy ichib bedanasini sayratib, o'tiradi zo'riday oboging, bazmlarni zo'riday oboging. Ahe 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 ahe. Yuragini bir bo'lagi joyxona, shirin suhbat askiyaga boyxona. Yuragini bir bo'lagi joyxona, shirin suhbat askiyaga boyxona. Dibsirada bir cho'qimosh bahona, dibsirada bir cho'qimosh bahona. Davralarni durday oboging, bazmlarni zo'riday oboging, davralarni durday oboging, bazmlarni zo'riday oboging. Demak sevgi gulchalari begona, muhabbatda sarg'ush bo'lgan divona. Demak sevgi gulchalari begona, muhabbatda sarg'ush bo'lgan divona. Go'zallar yoniday parvona, go'zallar yoniday parvona. Davralarni durday oboging, bazmlarni zo'riday oboging, davralarni durday oboging, bazmlarni zo'riday oboging. Davralar durday oboging, bazmlari zo'riday oboging. Ay bana.
Saç öğrettirdi. Bunlar mı? Aç. Tamam. Kiyozlar yapar. İşte yapar. İşte yapar. Aha, şöyle gel. Şöyle versem. Küçüğün tanrı yok. Oy, mal da sen. Oy sen bunu baş malla. Sorun mu? Şöyle biraz yaklaşalım. Kimse yokken de çekmalıyım. Şuraya geçip çek. Tamamdır. Şöyle. Bütün öyle. Bizim kaçıklarını gel. Geçkiler geldi. Bütün öyle. Şöyle yiğitleri mezber alsan, nasıl çekin şöyle hemen. Siyah mı? Siyah mı? Bir gazı mı? Bizim mesela oyun bir kahraman. Üniversite mi? Tamamdır. Sen ne otursun? Evet, biz de böyle tepte kesine tuz hissettin değil mi? Otur bura. Gürün durma gürün gürün. Baktır katmak için. Bu baştan bayağı olur. Kimine mi? Kim yaptı? Ya konuşuyorsun. Parmağına çektiler dayanmasın. Gülçıklarının klastaşı mı? Qaysi klassdashi? Dilerim. Shumasiz? Ha, hemen. Suratlaringiz Ha, ha. Seni hem okşattım. Rahmat ya. bu kelinimiz. Ha. Ramzanov? Voy, siz meni tanimaysiz. O'sha seni o'xshatdim. Hamsiyeler tanımışsın mı? Ha, voy, menga berajalarim 12 yil bo'ldi. Şimdi öyle bu anda. Narada o'tganimizdan bir telefon. Yaşın vaqt olsun da, manisi niyatiga yetib, inna jil nevara to'ylardan xizmat janob huzuriga nasib bo'lsa, to'ylardan yaxshi o'tkazaylik nasib. Gitmegende bozuştu. Sen o'ylasang nima Şarap var senin. Ko'chagatda o'shagan holatda nasib bo'lsa, oraqnash uzilmasin da. Biz nima orzu niyating bo'lsa, yetib jo'da yuramiz. Alloh qilamiz. Kyo betul-betul parah. Böyle. Gaplar boqqa kirsan nima gaplar nima tukiydi siramizmi Başta bağıtlığın. işte bu voy Nima niyatimizda niyatimizda yetib. Nasib bo'lsa indajil nevarasi bitiraylik deydi. Hoşlar bunga da hoşlar. Bağımızlar.
Kısalak gidelim. Otuçurek. Nasıl bir hukman tuyamaz. Nasıl kişine bilerlerden hem tuğla kınıza, tuğlan ayda zatla. Sünnet tuylardan hem şey hizmet dolayı da. Bilem. Kalis. Umumuza uzak yanımdan kuşu kardı. O zaman. Tanesi bu eyvallah. Bizge nasıl bir yine zgama ya. Şu böyle çıkmaz mı? Video. Kamera keldi. Hazır المقصود video beklesin. Mayli 2 yaşam nasip bo'lsa baxtli bo'lsin, o'g'li qizli bo'lsin, opam ham hali yaxshi kelin bo'lsin. Olamaz. Kuyov emas, o'g'il bo'lsin nasib bo'lsa rostlarni chiqarayım. İlk vaqtida yaxshi kunlarda shetib qatnashib jiraylik nasib bo'lsa. Toza xudo emas, toza og'ayinlar bo'lsin bizga. Amza. To'ydam og'iz bergan kerak. Ne yazıydı? Aman nasip bo'lsa singlim vaqtli bo'lsin, kuyov bilan qo'sha qarsin. O'g'il qizi ko'p bo'lsin, ushlagan oltin bo'lsin. Hamisha to'yxona bo'lsin. Kuyov bilan qo'sha qarsin. Hayda bersin. Kulma dinle pasta. Ya hadi olsun ya güzel. Bu ya nasıl maytamam? Şey koyalım zaten kişiye bir kat biraz olmaz. Hocam başımızda yerim var hocam. Bu içine koyma. Şimdi bak aksan olsa hocam ya. Koraştır. Hadi sen mutasını söylemek. Hadi sen mutasını söylemek. Vaklı olup inşallah nasipse böyle toylayalım işte oturup kahvesini olsun. Şuraya. Allah olsun. Burada hayırcında var ama geplegen. Tamam da. Yıldız çocuk çıksın de. Çıkıp diyorsun. Hazır sigara tuttu da. İşte ben bunu da kıyam soğuk tutup taşa kalıp da. Bu bile. Bayağı işim var. Reis nasıl çağır? Gümüç geçsin. Ölüm size şey lazım. Ben yine alacağım da. Kız bas. Yine al sonra yine al. Hadi arkadaşlar pastamızı keselim. Kesek mi? Nasıl yapalım? Ya arkadaşlar şampuan vinosu da aksın. Bana doğru var şöyle keselim. Tamam, devam edelim. Anladım. Kamerayı takalım. Kuda kalmış. Devran Hasan. Devran Hasan kadar da. Bana ne yapıyorsun? Alışkan kutu alışkan. Bunlar tutlar dedi gazete. Çakırmış lan göre. Ama şu aydım. Yine ne oldu? Nasıl? Allah teşekkür ederim. Oldu. Ha? Oğlum. Bana doğru anlaşıldı. Doldur ne? Bu şey kara. Peki bu cillat ne? Kızım hoş içiyor. Yine al gidelim. Yine al da. Devam edelim. Oldu mu? Yana mı geçeceksin?
Tamam. Ne balık? Bunda uyuşmayalım. Tamam. Babuçka diye bir şey var. Ne? Yine Solelinga. yine keyif koydu. Şunlar. Ağzım ben koyayım da sen şu kadar. Ne vazgeçmeyeceğim. Vallahi düşününüz mü? Sözünü burada çıkıyor mu? İngilizce çok kadar. Yine abi sen bir şey yapmadın. Hani tort kesmediniz mi? Katta. Oğlum güzel. Enekte uyutucuyum. Çumkurda. Ya bu akıllı mı ya? Anla, yaxshi gaplar. Boshqa eshitmayman, nima deyapsiz? Yo'q, eshitmayman. Ol. Mana narsa olmadi, tegan. Urazlar. Oğlum sen şey Ko'p bo'lsin, orzularga yetib yuringlar. Sirg'ib bilan yuribman. Amin. Pronto, Simerna. Böyle akıllı olsa... Yıkaymış. Kim başlar diye. Kelin bekkan bu. Nasibsa ammama, jizdama, ağırgana kelin bu. Ay kanal biz ne yapacağız siz? Sen kimsin? Valla bize yol verin ya. Palvan çaban olsun da kurularına bir öğremeyiz. Ben ikinci şu sabah seni olsun. Gülce. Cita. Ciddiram kan. Ciddiram. Taro ciddiram. Hadi kulu ben ciddiram. Gidin ciddiram. Kuda başka. Abi aslında bu hazır bizim kuzumuz. Ha? Toptur böyle vurun. Kurda çıkalı cika diyemezsin. Bizga ham olib nasibsa. Nasipse inşallah kalsın. Amin. Hey köp kaşanızlar. Hey. Mana ishdan kechirasiz. Ya işte. Baş yok mu var mı? Ha şöyle. Stratkom shuru. Koydu sen tur. Quloqlar ketmay turibsizlar, videoni uchmay turibsizlar, men sizga bilasizlar. Kuzi. Ama minnakilerden. Tamam. Bo'lmasa? Siz film Kisham bor. Yine bir saniye. Bana doğru var. Tamamdır. Kisham bor, kisham kesin. Benim tişörtler kısmı tutuyor çapağına dedim. Şimdi o. Doy keling, doy. Allah mutlu mesut etsin ha. Doy keling, doy. Keling istemez. Benim kardeşime iyi bak ha. Şamil'in en yakışıklısını verdim sana. Çek o tutu. Bu tarafı tutuyor bak. Bana doğru var şöyle çektim. Tamamdır. Tamam, şey abam var, kisham var. Bilin düzgün. Gel abam bunu kisham var. Chaqirdik ya. Opa siz kim bunaqa? Başka hiçbir şey yok. Çiçek ya, düşmüş. Buyur ver. Bunun çabuk. Shunday qilib Tamamdır. Opam bor edi. Keng apa? Bering endi. Foydalan. Tanyoshlar ko'p demakda bizga. Şöyle biraz doğru alayım.
Nerede? Acı resmen. Ablam şöyle resim çekivereyim ben. Şöyle ver dolarını. Can, kendine bırak. Tamam. Şey bununla bir bayağı. Ne var? Kim ne? Ne var? Kim ne var? Bizde mi şu? Kolumuzdan uğraşalım. Toylarda keyif yapıyoruz. Toylarda keyif yapıyoruz. Tamam. Tamam. Bir de gerçekten. Nereden böyle geldi ya? Hakem olmuş. Hakem değil. Çektim. Ver dolara. Tamamdır. Hadi gel. Sanadan bir şey buraya atlayacağım. Olay geçmez. Nasıl mı? Geç al. Tamam. Ben de gideyim. Yaş geçip gittim ben ya. Yaş geçip gittim sadece. Tamamdır. Ben de gidelim. Olmaz gelin uzaktan. Hadi o zaman. Hayır olmaz. Baz. Manum. Oldu. Ay bu da bunlar. Apaçınızlar hadi. Sunta varlıklı da oynayıp
Önce şirin bir kız. Hakkı'da birinci otursun. Kartla çekim alalım. Şey maaşı mı? Uğral topla ver şimdi. Başla. Biraz kısa 2 yaş bak. Demirhan gördüm dedi. Az kısa saç sorunu söylerdim. Her üniversite söylerdim bu işi. Başlarman katta babası dua veremem de yaptı telefonda. Kaçta babası veriyorsun? Durum koy. Olmay beri. Bizim ağzımıza bak. Oyuncu hayırdır onu geç kalmışsın lan. Selamünaleyküm. Yengoş. Yengoş. Hani silah almıyor ne? Evet. Akşam oldu.
Hasan. Benim yengem düşmese bulmaydı. Onu kıymadım ben. Baba gelin yok. Rıfat kaç? Yenge hoş. Baba ne yiyeyim ya? Allah Allah. Ha? Ya iyi değil. Hadi lan.
Bundan da bir. Oturun arayın. Kadınların düşünüle bakıyorsun. Nasıl olsa ilk oyunu bilesin de bilesin. Cip burçunlar nasıl olsa. Trafik oldu ya. Birinci kıyrıktan mı alalım? Onu da kıvır azar. Çoğudan benim köyü. Bir kadar Arız kulağın bol bulsun. Nasıl satmışken kadınların düşünülü bulsun. Ay baktılı bunar, Allah kızlı bunar nasıl bulsa. Her yerde hemşe bir örnek bir aile bulup cümler diyeceğim. Cüzlerini carıp bulup aman isen toydu ütkarıp nasıl bulsa. Sablarım kadınların düşünülü bulup kırsın iyiler. Bereketlerini önem cürüner. Kimler? Bismillah. Bu ayaklarını. Çıkar kızız burada. Kirin tapkan. Nasıl bu yapıyoruz? Nasıl? Orada ki suyun o. Şunu bitiremez. Bitiremedi mi? Bitiremedi. Almış bitiremedi almış. Hadi Kaysalım ver mi? Şöyle bir durun. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam buyurun. Biraz götürdük ama. Maya çok geliyor. Maya. Hoş geldin. Ayağın düşümlü bulsun. Baktıların ona bana kigan buğar nasip kısa. Bismillahirrahmanirrahim. Başınlar buraya koyma. Sağ ol. Baktılar. Çok onu da açıyorum şöyle sizde. Gelinin gözüne güzel. Ha geçiyor. Şöyle bana doğru ara, bir resim çekiyorum şöyle. Ay şu dostlar bu ne kan? İster siz de gelin. Size şöyle. Ayağı düşürmesin. Şöyle oturun. Aşkı. Akşama uğral dayama, hatırı yakışmaz. Yakışmaz sağ ol.
gününden bağlı mısın? Buna niyet kalmışsın. Ben tutuyorlar diye al. Onların kutlu olsun. Sedenin yaynani gidip yaşlan toyun kutlalı. Gelin doktor oynarın kan sedenin yaynani gidip yaşlan toyun hemen kutlalı. Her zaman yaxşı günlərdə xatar dirək.
Bizga ham eshik yo'qdi, Ozoringdan saydim, qolmasmidi armonim. Suymasang ham sevsaydim, janonima janonim. Gulga qiyos etmam sira, sen qalbimni tilib ketgan. Gul tikoning mendan so'ra, yamonima yamonim. Yuragimga tutdek botar, gulim desang tikoning. Ikki o'tga qo'yib o'tar, kamroniga kamroning. Kamroning, kamroning. Shahzodasi va malikalarni kutib olamiz. Marhamat. Yarashadi bo'ylaringizga bo'ylaringiz. Qutlug' bo'lsin bugun yoshlar, baxtli son to'ylaringiz. Ana endi kuyovra, sizdan katta iltimosimiz, kelinoyimizning oyligingizni ochib qo'yishga ruxsat beramiz. Albatta kelinimizning ta'zimlari va qarsaklar bo'lsin. Güzellikka boy ekan, sevilgan yurak kuyovlarimizga toy ekan. Hurmatli kelin-kuyovlarimiz, o'zimizning an'anamizga ko'ra endi esa sizlarning keng davramizga valsga taklif qilib qo'yamiz. Chalsin boshli sozingni.
O'sha zaman jon kuylasin. Davrani kengroq oling. Kelin-kuyov vals soziga, baxt soziga o'ynasin. Dinle, ahlarım dinle, yürek yarım dinle, dünya barım, sevgili yarım. Dinle, ahlarım dinle, yürek yarım dinle, dünya barım, sevgili yarım. O uşak gözlerimde anlar. Bilmedim yüreğimde kim var. Yemezsem elimde yemin var. Bana senden başka kimim var. O uzak gözlerimde var. Bilmedim yüreğimde kim var. Yemezsem elimde yemin var. Bana senden başka kimim var. Sözüm aydan da sonra akıllı evliydim akıllı berbada çekildi Söyler sözüm aydan da sonra O uşak gözlerimde var Bilmedim yüreğimde kim var Ne baksam benimde dilim var Ana senden başka kimim var O uzak gözlerimde var Bilmedim yüreğimde kim var Limantan benim dedim var Anam senden başka kim var Vaqti bo'lingizlar, boshqa qilingizlar. Endi esa kerak yo'llardan joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Marhamat. Kafaringizni oling. Assalom Muhammad o'g'il qizlari. Assalom arbomish zurriyotlari. Assalom Turkmaniston elining barcha naylari. To'ylar qilib to'ymagan, to'y qilishni o'ylagan. Ey mehmondo'st o'zbek xalqim, assalomu alaykum. Assalom vatandoshlari, mohiram qalam qoshlari, bahodirlar, nodirlari, ulug' ishga qodirlari, musofir yurtda yurib xizmat qilib yurganlari, dollar berib yurganlari, xizmatkorlar assalom, ijodkorlar assalom, san'atkorlar assalom. Shunday go'zal to'yni boshlagan otajonlar, onajonlar assalom. Assalomga to'lsin deb tilak qilayman. Hadaflarning shuh jarangi olam aro ketdi bugun. Atirlarning manyanatida dilni hamdon etdi bugun. Hur ilmning izzotidan, muhabbatning shuh sozidan ikki ko'ngil bir-biriga kelib sharaf tutdi bugun. Orzularning orzusiga ukajonim Rasuljoning teng bugun. Baxtingda xizmat qilish bizga nasib etdi bugun. Hurmatli mehmonlarimiz, shunday ekan bugungi kelin-kuyovlarimizning endi baxt to'ylarini ochib berishini tafrik hisoblanadi. Hurmat ehtiromida
Ko'pay opasidan tabriq salovat eshitmoqchimiz. Keling akamiz, o'zingizning ajoyib istaklaringiz, yaxshi so'zlaringiz bilan bugungi kelin-kuyovlarning vaqtlarini ochib berishga ruxsat bermoqchimiz. Assalomu alaykum akamiz. Xush keldingiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Guldiroz qarsaklar bo'lsa, hurmatli mehmonlarimiz, shuning bilan to'yimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Hurmatli kelin-kuyovlar, sizlarni joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Erining topganini o'ynab yerkan bir ayol. O'g'lining topganini o'ynab yerkan bir ayol. Bekorga aytilmagan xalq ichida shu maqom. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Sharaflagan uylaring kelinlarga qoladi. Sendan keyin kimlar ne kuylarga soladi. Uyim bolam chog'am deb olaverdi xavotir. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. O'g'illarni qo'shmoshib, sen yurasan piyoda. O'zlaridan ortmaydi, moli bo'lsa ziyoda. Bolam, bolam, bolam deb nima ko'rding dunyoda. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Sizlarning keyingi davrimizga yozilgan savol boshiga o'tirishga ruxsat beramiz. Barchalaringizga yanada ishlar tilaymiz azizlar. Azizlar, har doim yelaklardan qaynar chiqaramiz salom bergan. Siz qo'shib, dilmizga bog'lagan, ezgulikdan sho'rlagan. Siz qo'shib, har doim o'zlarimizni yorib qilgan. Shunday kelin-kuyovlardan shunga murojaat qildi. Bizning Turkmaniston xalqimizning to'ydanliq e'tiromida o'zining jozibali ovozlari bilan, bulbul ovozli sayrog'i ovozlari bilan ayni zamonda Istanbul shahrida o'z san'atini davom ettirayotgan Shahzamon Ochilov hamda Olya Penjiyeva sizlarning xizmatlaringizda bo'ladi. Yeah.
Yürümeke
Kalbimi kırdın bin defa, sakın dönme ardına. Son kez geldim kapına, bu aşkların adına. Kalbimi kırdın bin defa, sakın dönme ardına. Son kez geldim kapına, bu aşkların adına. Yeminler benim tombalar senin oldu. Gücüne mi gitti, başrol gitti, filmde bitti ne oldu? Yeminler benim tombalar senin oldu. Gücüne mi gitti, başrol gitti, filmde bitti ne oldu? Zoruna mı gitti? Kalbimi kırdım bin defa, sakın dönme ardına. Son kez geldim kapına, bu aşkların adına. Yeminlerle gideri, tövbelerle görevi. Allah affeder mi senin gibi seni?
tokum taşlap sen can Bana tutak yasına girip getirler Üstü başa tokum taşlap sen can Bana tutak yasına girip getirler Yaratma çorapla getir bu cahan Bana tutak yasına girip getirler Yaratma çorapla getir bu cahan Bana tutak yasına girip getirler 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 Bana tutak yasına girip getirler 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 Bana tutak yasına girip getirler
Style. Open Gangnam Style.
azizlar. Endi mehmonlarimiz davramizdan kera olasizlar. Mehmon yaxshi bo'lsa mezbon ko'payar. Mezbon yaxshi bo'lsa mehmon ko'payar. Mehmon va mezbonlar ko'paysa endi shunday to'kin sochib to'ylar ko'payar. Kerakli odir degan sizning ismingiz. Yarashibdi bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling, nurga to'lsin uyingiz. Chinozlik uzoq bo'lsin. Sizlarning umrlaringiz deb aziz mehmonlarimiz hozir davramizga to'y egalari tomonidan bir nechta ro'mol, material, Dubay's nechta material davramizga bizga kelib chiqadi. Hozir davramizda qo'shinlarimizga xos va mos qilib o'ynagan aziz mehmonlarimizning ismlarini yuqoriga kelib, prizlarni olib kelishni so'rayman. Marhamat qilib, prizlarimiz shu. Davlatoy, Rahmina, Jamila, Shahnoza, Nazoka, Dilash yangasi. Kelingizlar, sizlarni taklif qilmoqchimiz. Davlatoy, Rahmina, Jamila, Shahnoza, Nazoka, Dilash. Qara. Sizlarni zikr etilgan mehmonlarimiz. Kelingizlar, qara. Oynab kelingizlar. Mehmonlarimiz, prezidentimiz shu. Davramizga Shahnoza kelin, Maya, kelinning Nargiza opasi, Gulshirin xolasi, kelingizlar, sizlar uchun ham atayin prezidentimiz bor. Shahnoza kelin, Maya, kelinning Nargiza opasi, Gulshirin xolasi. Ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz kelib, o'ynab kelib prezidentlaringizni olib ketishlaringizni so'raymiz. Marhamat, san'atkorlarimiz sozlar ostida. Azizlar, hozir esa tabrik so'zlavatiga o'tgan holda hozirgi tabrik so'zlavatini kelinimizning patroni Ramazonbek. Sizni mikrofona davet ediyoruz. Ramazonbek. Kelinimizning patronlari marhamat davramizlar uchun. Bugungi sevinci sizle paylaşmak istedik. Ramazonbek, sizni mikrofona davet ediyoruz. Kelinimizin patronu. Sanatkarlarımız sağ olsun, gelinimizin patronu. Sağları şu. Sazlar aslında. Ramazan abi. Çok teşekkür ederim. Gelin sağlarını mahalle götürün.
Keyin başlasam, muhabbatdan yansın gözleri. Oğulları törtte bulsun o, törtte bulsun. Yana kızları bir bırakıp oluruz. Olsun mu dünyanın teşvişinidir? Yığılaman amartlık mışmışıdır. Ağrıyla hayatı yoz kışıdır. Körese hamması yakşı buladı. Kiredi zorlardan zorlara arba. Tugeydi gümalar, tugeri malamar. Çün dost olsun senin için sabır ve takat. Körese hamması yakşı buladı. Baxt için kaslı var kimlikdir yarı. Kimgedir armağan güzel diydarı. Kelgeride bütün ömrü baharı. Körese hamması yakşı buladı. Sağ olun. Azizler yana tabrik söz obatına kelmayımızın anacanısının sınıftaş dostları mamidan Gülşirin sözümüzü davranımızga sepetara qo'yamiz. Anacanısının sınıftaş dostları marhamat Gülşirin sözümüz söz navbati sizga. Soy jimmari jimmari, soyalar emas qimmari. Sensinga baxtlar Gülşirin jon bir umr marhamat. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Sağ olun hocalarımız. Azizler yana söz navbatına sanatkarlarımızga beramiz. Güzel osmonlarga qo'shib, Shazamonjon kuylaydi biyorman. To'ylarda jo'shirib qo'shiqlar bilan, qo'shiqdan mast etadi sizni biyorman. Sho'x qo'shiqlari bilan qalbingizdan joy olar hamon. Jonli ijrolari bilan Shazamonjon ochilib kuylaydi biyorman. Sizlar uchun yana va yana o'sha Shazamon ochilib o'zining go'zal qo'shiqlari bilan barchalarni keng davramizga o'rta o'yinga taklif qilib qo'yamiz. Chalsin boshli sozingni Shazamonjon kuylasin. Davrani kengroq oling. Yigit qizlari jo'shib priz olishga o'ynasin. Marhamat. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimizga baxt tilaymiz, omad tilaymiz. Barcha mehmonlarimizni davramizga taklif qilamiz. Stajda davom qilamiz. Barcha qo'shiqlarimiz stajda. Qo'ydi qo'shiqlar. Yangi qaro tuzib Yüreğim izin
yaşam olmaz aydın geceler. Geceler geceler ah geceler. Bana azaplanır ve düşünceler. Geceler geceler ah geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler.
sevgiler Məni baylıma Kalanın basıp bana bana Geledi yanımın tamana Çıkamam sen için gitara Tamara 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 Geledi basıp bana bana Geledi yanımın tamana Çıkamam sen için gitara Tamara tamara tamara
kılırsan Sen anlamayı şafa kılırsan Men dertke bu para kılırsan Men dertke bu para kılırsan Akıllar kılıyıp kızıyla canım Akıllar kılıyıp kızıyla canım Hastane kaşın yağdırsan Hastane kaşın yağdırsan Bu kız başı harabe Dağlarından Bu kız başı
Başka çekerek şırmadım Doğrusu nedenliğini bilmedim Adamı kütüldük İstanbul'dan mı sen Çırayın başkaca sen kısmaydan mı sen Adamı kütüldük İstanbul'dan mı sen Çırayın başkaca sen kısmaydan mı sen
kuşning bolasini ikkalamiz intizor ikkalamiz intizor intizorlik torda torda intizorlik torda torda ikkalamiz intizor to'rtta qushning bolasini ikkalamiz intizor ikkalamiz intizor arralar uchsa qaraylik marhamoning yo'liga ko'kdan tog'ning yo'liga akalarimizni prezga taklif qilmoqchiman. Kelingizlar. Rashid. Parda, Aqil. Kelingizlar akamiz o'yinchilari. G'afur, Rashid, Aqil. Parda akamiz o'yinchilari. Kelingizlar. Endi mehmonlarimiz mana shu yerda. Moya. Bormi? Keling, siz uchun ham ikki istila prezimiz bor. San'atkorlarimiz so'z bilan Moya singlim.
bugungi baxt to'ylaringizga atalgan baxt tortlarini kesishga ruxsat bermoqchimiz. Kelingizlar, kelinganlar. Sizlarni orqaga olamiz. Marhamat. Davrimizga pastalar kelsin. Shirinliklarni davrimizga keltiramiz. Amali yo'q so'zlarda. Hayosi yo'q ko'zlarda. Ikki yuzli do'stlardan Alloh sizni asrasin. Boshga kelar kulfatdan. İçi qora ulfatdan. Hatto turib do'stlardan. Alloh sizni asrasin. Gapni tushunmaganda mahzun qabul qilganlar. Shunaqa men degandan Alloh sizni asrasin. Chamon sarvi bo'ldi xatning niholi. Yasman otadir zulmning shamoli. Boshingdan to oyoq baxtga uradi. Ko'zni qamashtirgay oydek jamoli. Hayotingning oppoq suqqi muborak. Kelinjakning baxtiyor husni muborak. Bu uyda falak yoz, chirog'i bo'lsin. Yaxshi yomon kunda bir tog' bo'lsin. Nisf nazokatning vafo bobida yoringning yarashgan hamrohi bo'lsin deymizda. So'z navbatini Kelinoyimizning ukajonisi Ulug'bek akamizdan eshitamiz. Opajonimiz uchun atalangan oltin muziqani taqib qo'yamiz. Keling Ulug'bekjon, so'z navbati tabrik navbati sizga. Qarsalar bo'lsin Ulug'bekjon uchun, marhamat. Ablam Yıldız işten rastlım sizi düğün gününüzü kutlarken tebrik ederim. İnşallah bir yastık kocayıp bir ömür mutlu olmanız dileğiyle sözümün sonunda benim ve ailemlik adına hazırladığınız küçük hediyeyi kabul etmenizi sizden rica ediyorum. Bir ruhsat veremiz, altınızı kemaymaz. Ökengiz tamamen gödürüz. Karsa gider aslında azimler. Mana shu yerga kelinimizning otasi Ravshan akamiz keling. Dunyolarga alishmasman bor jahon. Keling otasi. Alloh menga berib qo'ygan soyagonim. Yo'lingizga gul topolmay falak jonim. Sizni qanday quvontiray onajonim. To'ylar qilib sevintiray otajonim. Ulug'laysiz har dohida nomimizni. Elim ichra ardoqlaysiz shonimizni. Butun qilib o'stirdingiz nonimizni. Sizni qanday quvontiray otajonim. Farzand qilib sevintiray onajonim. Albatta Ravshan aka, bugun siz uchun eng baxtli kunlardan biri. Chunki farzandingizni turmushga chiqaryapsiz. Mana qizingizga, kuyovingizga bo'lgan ikki og'iz shirin so'z sizdan eshitib qolamiz. Mana bugun qizim Yıldız Bana bakıyoruz. İnanın bana bakıyoruz. Otajonim, gidros qarsanglar bo'lsin otasining go'zal so'zlariga. Ana endi qo'llarni birgalikda olashib, kelinkiyolar shirinlik tortlarini bir-birlaringizga taqdim etgaysizlar. Do'stlar, şampanskalarni tayyorlaymiz. Bugün için içemiz dostları. Kaygıgamdan geçemiz dostları. Şunday güzel davrada şampanska açamız dostları. Hadi alayım, içemiz dostları. Kelinkiyolar. Bugünkü şad günümüz için, istakalar günümüz için, bu acayip günümüz için şampanska açamız dostları. Hadi alayım, içemiz dostları. Hurmatli kelinkiyolar, bugun onamiz yonimizda emas deb xafa bo'lmangizlar. Albatta mana shu kameradan, telefondan izlashadi. Turkmanistonda yurgan onajonlarimiz sizlar uchun. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi yo'q, mehri boshqacha. To'lsa hamki
80, 100 yoshgacha ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab. Tunu kun Xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar tinmaydi yig'lab. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Olingizlar, onalarimizning jon sog'liklari uchun. Ko'taring do'stlarim ushbu qadoqni. Qadoqlar jaranga yulduzga yetsin. Yulduz ham qo'shilib to'y kechamizga. Baxtli sog'lik kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Ona bugun sevinchlar sig'maydi qalbga. Nozanin o'ynagan noz qolmoq uchun. Billur qadoqlar ko'tarilsin yana. Kerakki onlar baxtlar uchun. Kapi. Ko'taring do'stlarim ushbu qadoqni. Dunyoda kuyovtiramiz borlik uchun. Ko'taring do'stlarim billur qadoqni. Kelmaymiz Yulduzxonning sog'lig'i uchun. Barakallah. Hayotingiz oldingizga o'tgan ishlar shampanskadek jo'shqali, kitobdek mazmunli ko'ytan sog'laridek tiniq bo'lsin ilohim. O'g'il bolani berganda Xudo boshidan davlatni sochib qo'yarkan. Qizaloqni ravon ko'rganda Alloh jannat eshiklarini ochib qo'yarkan. Yana bir marta bugungi baxt to'ylar qutlu muborak bo'lsin deymizlar. Ana endi hurmatli kelinlarimiz, sizlarni hozir ikkita vals bo'ladi. Birinchi vals faqat kelinlarimiz shu. Shirinliklar yedirsin, shirinliklar. Bir-biringizga shunday shirin qilib beringizlar kelinlar. Yeganingiz to'y bo'lsin, ko'rganingiz to'y bo'lsin. Ota-onalarimiz bosh bo'lsin, do'stlarimiz yo'ldosh bo'lsin. Nega yaxshi niyat qilgan bo'lsangiz, barchasi bardosh bo'lsin deymizda. Bahordan ne eksang, dalangdan qaytur. Oz urib biz cheksang, nolangdan qaytur. Otangni, onangni asrasang, bolangdan qaytur. Mayli charxning tashi tars kessa, otang ketmasin, onang ketmasin. Boshingdagi toji Ka'bang ketmasin. Azizlar, davrani kengroq olaylik. Tabrik so'zini do'stlarga, guvohlarga beramiz. Davrani kengroq oling azizlar. Navbat do'stlarga. Do'st diydorini ko'rmoq do'stlik davomi. Do'st bo'lmasa qayda yurak armoni. Dunyo o'zi 5 kunlik. Unga yolg'on ne kerak? Moli dunyo bir kunlik. Mehr istaydi yurak. Yolg'izlik xos Allohga. Bandaga bir do'st kerak. Yaxshi yomon kuningda, yoningda chin do'st kerak deb so'z navbatini do'stlarga beramiz. Kelingizlar do'stlar. Endi singlimaz, dugonasi. Yoshlar, botir kelganingizning do'stlar. Nasib bo'lsa, kelin bilan botir bo'l. Nasib kelin kelin to'ylarda, beshik to'ylarda o'tirishlar. Nasib bo'lsa, kelin bilan botir bo'l. Allah'tan bir yastıkta otursan seni. Sağ olun. Teşekkürler. Dostlarım. Do'stim ko'p dema. Do'st ko'plik qilmaydi. Hammasi ham har joyda do'stlik qilmaydi. Chin do'stlar ayrilmaydi. Dushman deb qayrilmaydi. Yomon so'zlar aytmaydi. Chin do'stini sotmaydi. Sabringizlar do'stlar, salomat bo'lingizlar. Sizlarga ham shunday yaxshi kunlar, to'ylar nasib etsin deymiz. Yaratganning o'zi sizga doimo bir umrga madadkor bo'lsin deymiz. Mehmonlarimiz endi davrani kengroq olasizlar. Navbatimizni san'atkorlarga beramizda. Keng davramizga kelinlarimizni baxt valsiga taklif qilib qo'yamiz. Iltimos sizlarga davrani kengroq olingizlar. Birinchi valsga faqat kelinlar. Kengroq oling do'stlar. Ikkinchi vals arkadaşlarimiz sizlarga ham taklif qilib qolamiz. Davrani kengroq oling kelinlar. Va so'ziga o'ynasin. Biz
Elini yüzüne tutmasın ya, gözüne öyle bakmasın ya. En baltamı seni öğren, men suyum sana ya. Olmasın ki söyleme, elimi kuyruğuna. Gediğim dinti geçmesin doğan günüm. Canıma dermanır yaraydan sözüm. Ben seni övdüm ağın yağmurum. Sevdilik yanar yanar gülüm. Gözlerim kör, görmedi yüzleri dinlemen. Söyledim seni. Atlarla dolu yeniyor, arzular deli gül bile yar. Asmanımıza bağlı dinleyen, ben suyum sanmıyor. Elini yüzüne tutmasın ya, gözüne öyle bakmasın ya. En baltamı seni öğren, men suyum sana ya. Bunu bir söyle, yürekteki duyma. Olmasın ki söyleme, elimi kuyruğuna. Bana değil söyle, yürekteki duyma. Olmasın ki ayrılık, elimi koyverme. Bana değil söyle. Elini yüzüne tutmasın ya, gözüne öyle bakmasın ya. En baltamı seni öğren, elini yüzüne tutmasın ya, gözüne öyle bakmasın ya. En baltamı seni öğren, men suyum sana ya. Bunu bir söyle, yürekteki duyma. Olmasın ki söyleme, elimi kuyruğuna. Bana değil söyle, yürekteki duyma. Olmasın hiç ayrılık, elimi koyverme.
İkkalasi shirin hayot sürüp chiqdi. Bir lahzada yetib bo'lma to'yxonaga. Kelin qadam qo'ydi aziz ostonaga. Poyandozim bosib keldi, kelin salom. Ta'zim ila qaynota yo'q, qaynonaga. Kelinchakka yangi uyda bo'lish qiyin. Oilaning tartibini bilish qiyin. O'rganguncha sinar qancha idishtovoq qadramay kelinchak ish qilish qiyin. Idishtovoq sinsa mayli, topiladi. Mehr sinsa, mehr o'ti yopiladi. Shirin so'zlar qaynota yo'q, qaynonalar. Kelin mehri kimdan kimga ochiladi? Kelinimizning mehri kimdan kimga ochilmasin? Elimizda, yurtimizda shunday chiroyli to'ylar ko'paysin. Azizlar, endi esa so'z navbatini bugungi to'ygalarimizning bobosi duo berib qo'yishini iltimos qilamiz. Kelingizlar. Duolarga ochib gaplarni, sizdan so'rab tilla taxtlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni. Bu kun ketgan ko'nglingiz to'lsin, baxt visol kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Osmonlarni o'psin mag'rur boshingiz, do'stlar ummonidan to'lib toshingiz. Muborak bo'lsin bugungi to'yingiz, bu shirin sovg'aning eng zo'ri bo'lsin. Baxt visol kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deb keling duo bersangiz. Bugungi to'yimiz juda ham ajoyib qiziqarli o'tdi. Barcha aziz mehmonlarimiz kelganlaringiz uchun kattadan katta rahmatlar aytamiz. Barcha kelin-kuyovlarning hurmat izzat qilib kelgan, ota-onasini hurmat izzat qilib kelgan barcha aziz mehmonlarimiz, hammalaringizga kattadan katta tashakkurlarimizni sunamiz. Hamda o'zining ma'yus bulbul ovozlari bilan davramizda barchani xushnud o'ynatgan Shozaman Ochilov oila Benjiyeva sanatingizga sanat, ovozingizga ovoz qo'shilaversin deymiz. Mana shu kechamizni video tasvirga olib turgan Dostlik Production sizning ham doimo sanatingizga sanat qo'shilaversin deymizda. Salomat bo'lingizlar deb marhamat Temur akamiz chiroyli qilib duo berib qo'yishingizni iltimos qilamiz. O'zingiz duo bering. Kelin-kuyov uchun duolar. Yana bir marta hurmatli kelin-kuyovlar, baxtli bo'lgaysizlar, qo'sha qaragaysizlar. Bugun sizlarning baxt to'ylaringizda o'tirgan bo'lsa, kelgusi yil farzandlaringizning jajjigina to'ylarida o'tirish muyassar etsin deymiz. Madinaga Muhammad, Xo'ja Aliga rahmat. Kimki amin aylasa, yetti pushtiga rahmat. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin deb avval Xudo yosh bersin, tasdiq to'la osh bersin, ketmas davlat keng kelo qozon to'la osh bersin deb amin deymiz. Salomat bo'ling. Baxt qasrini ko'rmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin deymiz-da. Navbatni yana san'atkorlarga beramiz. Bir juft do'stlar uchun qo'shiqdan so'ra yor salosasida kelganlarni uylariga kuzatib qo'yamiz. Marhamat. Armonda qolmangizlar. Zakulishitinlar qo'shinlarimiz. Yigitlarimiz tayyormisiz? Nasıl
gözlerin sütçü mü lablerin mutçu mu gözlerin gözlerin seni oynamanları kanatım süper oyunlar yaratıp ettirlerinden kanatım nasıl oynasın oynamanları kanatım süper oyunlar yaratıp ettirlerinden kanatım bir kere oynasın. Gereklilerimize vakit verelim. Yerine hoşuna bakmamız. Hastanesine tekniklerimize dönüyoruz. Çelikyalarına altın geçen efendim. Boşaldığınızda çelikyalar. Altın aslanlığı Haydi lan.